سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allohning fazl va marhamati bilan zakot ahkomlari mavzusida dars boshlaymiz. Chunki ko'pchilik zakot bermaydi emas, zakotini beradi-yu, lekin zakotni qanday berishni bilmagan holda zakot ahkomlarini o'rganmasdan berganligi uchun gohida o'sha bergan zakoti zakotga o'tmasligi mumkin. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Alloh subhanahu taolo buyurib aytayaptiki, ularni molidan zakotni oling. U bilan siz ularni poklaysiz, tozalaysiz dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kim molining zakotini ado qiladigan bo'lsa, molini yomonligi ketgan bo'ladi. Demak, siz shaytonni va'dasiga kirib, baxillik qilib, zakotingizni man qilasizmi? Yoki Allohni va'dasiga kirib turib, zakotingizni berib, ertaga kuni Alloh subhanahu taolodan fazl va ziyodalikni kutasizmi? Shuning uchun zakot ahkomlarini o'rganish kerak bo'ladi, to'g'inki Alloh subhanahu taolo buyurgan farzni Alloh subhanahu taolo va rasuli buyurgandek qilib ado qilishlik uchun. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها الا الله. Yana oxirgi misol zakot chiqarishda ishlatadigan hiylalarni eng xunuklaridan bittasi kishi masalan 20 ming zakot chiqarish kerak. Shu 20 ming pulni oladi-dagi bir qop bug'doyni ichiga soladi yoki bir qop unni ichiga soladi. Keyin o'sha qopni uni bilan kambag'alga olib borib, mana zakoting deb beradi. Bir qop masalan 100 riyol bo'lishi mumkin. Hozir 20 ming riyol nima bor? Ichida pul bor. Ichida pul borligini aytmaydi-da, bir qopga solib turib beradi. Keyin aytadi, "Shu bir qop uningni endi menga deydi, 200 riyolga sotmaysanmi?" deydi. Ko'chada 100 riyol turadi. Kambag'al xursand, "Hozir uni sotsam 2 qop olaman tashqaridan" deydi-dagin. Nima qiladi? 200 riyolni berib turib, qaytib qopni oladi, 20 mingni o'ziga qaytib keladi. Ha desa, zakotni berdim, 20 mingni chiqardim. Keyin yana kambag'alning roziligi bilan o'zim sotib oldim dedi. A'udhu billah. Ya'ni bu bandasini aldayman deyapti-yu, lekin aslida o'zini o'zi aldayapti. Shuning uchun ulamolar aytishadiki, zakotda hiyla ishlatayotganlarni jazosi birinchidan gunohi og'irroq bo'ladi. Ikkinchidan Alloh taolo molidan barakani olib qo'yadi. Uchinchidan zakot bu bilan soqit bo'lib qolmaydi. Ba'zi zakot berish kerak bo'ladi. Ammo gunohini og'irroq ekanligi boshdan bosh o'sha bunaqa qilib hiyla qilib zakotni bergandan ko'ra boshdan bosh bermaganni gunohi yengilroq. Chiqarmay qo'yaver undan ko'ra. O'sha yengilroq bo'lardi. Lekin bu ham zakot chiqarmaslik gunohini oladi, ham hiyla ishlatayotganlik gunohini oladi. Imom Buxoriy rahmatullohi o'zining sahihlarida Ayyub Suxtiyaniydan nima qilgan rivoyat qilib aytadiki, Ayyub Suxtiyani rahmatullohi aytgan ekanlarki, yuxodi'un Alloh kama yuxodi'un adamiyan. Allohni bu hiyla ishlatayotganlar Allohni xuddi bir odam bolasini aldamoqchi bo'lganday aldaydi. Ba'zi rivoyatlarda kama yuxodi'un sabiyan deydi. Xuddi yosh bolani aldamoqchi bo'lgandek Allohni aldamoqchi bo'ladi. Walau ataw al-amr ayanan kana ahwan alayya. O'shani ochib qo'yib qo'yaver, o'sha yengilroq menga deyapti. Bo'l, bermaysanmi? Bermay qo'yaver, o'sha yengilroq edi. Bunaqa hiyla qilib turib, qaytib nima qilib olgandan ko'ra. Bu demak gunohi og'irroq. Ikkinchidan Alloh taolo shu molini barakasini olib qo'yadi. U o'zingiz o'sha 15 ming riyol berishingiz kerak bo'lsa, hiyla qilib turib yoningizni olib qolsangiz, ikkita qo'y zakot chiqarish kerak o'rniga o'zimiz yevoraylik. O'zimiz foydalanib qo'yaylik, birovga bergandan ko'ra desangiz masalan, bir yil kelishdan oldin yeb yuborsangiz va hokazo. U bilan hiyla ishlatayotgan kishi nima qilmoqchi? O'zimga ko'proq qolsin demoqchi. Yonimga qolsin demoqchi. Uni barakasi bo'lmaydi u. O'zingizga soni ko'paygan bilan Alloh barakasini olib qo'yadi. Bu borada ibrat olinadigan qissalardan bittasi Qalam surasida Alloh subhanahu taolo bizga zikr qilgan qissa. Qalam surasida 17-chi oyatdan 30-chi oyatgacha tafsirga murojaat qilinish mumkin. 13-chi oyatdan 30-chi oyatgacha Alloh subhanahu taolo bog' egalarining qissasini bizga xabar qildi. Otasini vafotidan keyin o'g'illar zakot bermaslikka kelishdi. Ertalab borib butun hosilni yig'ib olamiz. Alla yadkhulanna al-yawma alaykum miskin. Biron bir miskin kirmasin. Ko'rib qolmasin yig'in-tem qilayotganimizni.
nima biron bir kambag'alga biron narsa bermaylik deb turib kelishib olib boruvdi. Borgan paytda qarasa hatto bog'ini tanimay qolishdi. Inna ladallum. Biz adashib qoldikmi? O'zi to'g'ri kelib to'lib keldikmi bog'imizni? Alloh subhanahu taolo kuydirib kul qilib qo'ydi bog'ini. Na beradigan sadaqasi, na foydasi, na aslo bog'i hech narsasi qolgan yo'q. Alloh taolo oyatlarning oxirida kazalikal azab va la azabul oxirati akbar dedi. O'sha berish kerak bo'lgan sadaqani, zakotni man qilganlarning azobi shu dunyoda ham quruq qoldi. Va la azabul oxirati akbar, hali oxiratdagisi undan ko'ra kattaroq. Ulardan undan ko'ra kattaroq azob kutib turibdi. Ibn Kasir rahimahulloh o'zini tafsirida mana shu qissa haqida aytadiki, qad zakara ba'du salaf anna ha'ula qad kanu min ahli al-Yaman. Ba'zi salaf solihlar bu bog' egalari Yamandan bo'lgan deyshgan. Va qil kanu min ahli al-Habasha. Ba'zi mufassirlar esa yo'q, bular Habash bu qissadagi zikr qilingan kishilar Habashdan bo'lgan. Va kana abuhum qad khallafa lahum hadhihi al-Janna. Otalari mana shu bog'ni tashab ketgan ularga. Va kanu min ahli al-Kitob, ahli kitobdan bo'lgan ular. وقد كان ابوهم يسير فيها سيرا سيره حسنه فكان ما استغله منها يرد فيها ما يحتاج اليها ويدخر لعياله قوت سنتهم ويتصدق بالفاضل otasi juda ham solih kishi bo'lgan shu bog'idan olgan hosilni 3 ga bo'lar ekan bir hosilini keyingi yilga o'sha bog'ni o'nglash uchun olib qolar ekan bir qismini olib qolar ekan. Bir qismini esa o'zi va oilasini bir yillik nafaqasini olib qolar ekan. Va yatasaddaq bil fadl 3-chi qismini qolgan hammasini sadaqa qilib yuboradigan kishi bo'lgan. Otasi. Falamma mata warithahu banu. Ota vafot etgandan keyin farzandlarga o'tdi meros bo'lib bog'. Qalu. Shitta farzandlar nima deyshti? Laqad kana abuna ahmaq. Otamiz o'zi bir ahmoq kishi bo'lganda deyapti. Il kana yasrif min hadhihi shay'an lil fuqara. Chunki shu bog'ni qancha hosilini shu kambag'allarga berib yubordi. O'zi ahmoq bo'lganda deyshti. Keyin nima deyshti? Walau anna mana'nahum latawaffara zalika alayna. Lekin biz shuni kambag'allarga bermasdan o'zimizga olib qolsak yonimizga qoladi deyshti. Shunda falamma azamu ala zalik mana shu narsaga qaror qilishgan paytda uqibu bi naqidi qasdihim. Alloh taolo ularga o'zlar niyat qilgan narsani ziddini berib qo'ydi. Fa azhaballohu ma bi aylihim bil kulliya. Qo'llaridagi bor narsani butunlay Alloh olib qo'ydi. Bog'ni kuydirib yo'q qilardi. Falam yabqalahum shay, hech narsa qolgan yo'q. Keyin so'zining davomida aytadiki, qolallohu ta'ala kazalikal azab. Allohni haqqini man qilganlarning azobi shu. Allohning amriga xilof chiqqanlarning azobi shu. وبخل بما آتاه الله وأنعم به عليه ومنع حق المسكين والفقراء ديابت الله نه بيرغان نرسز شكر قلش دور نه بخل لك بطروب مسكين لانه فقير لانه حقنا ما خيان لانه عذاب شو دنيا داك عذاب بو ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون آخرة تاك عذاب ودنان هم كالطرق اگر اولا بلسا كين ابن كثير رحمه الله سوزن آخر دا إمام بايحقير واتقلين حديث دايتاد قرين سبحان الله حديث دا نمدي ليابت علي بن أبي طالب رضي الله عنه روات قليبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الجداد بالليل والحصاد بالليل ديت فعنبار صلى الله عليه وسلم تندى ميوالان يغشتان يوكي إكن تندى يغوالشتان قيتار جان ديت نمجا تندى هيج كم يوغدى يغوال إليك شم بيش ناس تبير ميليك يعني برامبر كان باغال كيبتر بالناس سورب قميدة حما أخلو بياتكان بيتا o'rvolaylik deyishdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaytargan. Shu hadis bilan so'zini tugatadi Ibn Kasir rahimahulloh. Xo'p, demak, hiyla ishlatganda birinchi uqubati nima dedik? Birinchi uqubati gunohi og'irroq. Boshdan bosh zakotni bermay qo'ygan kishidan gunohi og'irroq. Ikkinchidan Alloh taolo barakasini olib qo'yadi. Yo mutlaqo moliga talofat yetkazadi. Mana bu qissaga o'xshash. Yo gohida zakot bermaganlarning puli ko'paysa ko'payyapti, kamaymayotgan bo'lishi mumkin. Bular yo Allohning azobi menga kelmayapti deb yurishmasin. Aslo o'sha sezimni olib qo'yishligi o'zi Allohning bergan azobi o'zi, undan katta azob yo'q o'zi. Lekin qanchalik mol dunyosi ko'paymasa Alloh barakasini olib qo'yishi mumkin. Uchinchi uqubat
bu qilgan hiylasi bilan zakot nima bo'lib qolmaydi, soxta bo'lib qolmaydi, qaytadan zakot berish kerak bo'ladi. Zarkashiy rahimahulloh aytadiki, idza ba'a mashiyatan qabla al-hawl bi darahim, agar o'zini chorva hayvonlarini yil to'lishidan oldin sotib olsa pulga, fala yakhlu imma an yaf'al zalika firaran min az-zaka aw la, zakotdan qochish maqsadda qilgan bo'lishi mumkin yoki boshqa maqsad bo'lishi mumkin. Fa in fa'alahu firaran min az-zaka, agar zakotdan qochish maqsadda sotib olgan bo'lsa, lam tasquti az-zakata anhu, zakot soqit bo'lib qolmaydi. O'sha 40 ta qo'yingizdan berishingiz kerakmi deb bitta qo'y bir yil to'lishdan oldin sotib ora qolay, pul qilay deb turib, chunki qo'lingizga pul tushsa qaytadan u pulga bir yil o'tishi kerak. Shunda zakot beringman deyayotgan bo'lsa, yo'q, lam tasquti az-zakata anhu, zakot soqit bo'lmaydi, ba'zi zakotni chiqarish kerak edi. Xo'p, 5-chi masala, zakot chiqarishda boshqa birovni vakil qilish joizligi. Ulamolar aytishadiki, zakot chiqarmoqchi bo'lgan kishi o'zi chiqarsa ham bo'ladi. Chiqarmoqchi bo'lgan zakotini birovga topshirib, zakotga haqli bo'lgan kishilarga yetkazib qo'y deb bersangiz ham bo'ladi. Yoki o'zingiz tayin qilib turib, falonchiga borib yetkazib qo'y deb turib, birov orqali bergizib yuborsa ham bo'ladi deyishgan. Lekin birovni vakil qilmasdan zakot chiqaruvchi uchun o'zi bergani afzal deyishadi ulamolar. Birovga topshirmasin, o'zi bersin deydi. Birinchidan, bu ibodat. Joizlikka joiz, birovga berib qo'y desangiz bo'ladi. Lekin zakot beruvchini o'zi olib borib qo'li bilan berishligi bu afzal. Birinchidan, ibodat. Ibodatni o'zingiz bajarishga harakat qiling. O'z qo'lingiz bilan olib borib berganingiz afzal. Ikkinchidan, shunda aniq ishonch hosil qilasiz. O'zingiz olib borib bersangiz, aniq ishonch hosil qilasiz egasiga yetib borganligiga. Ehtimol birovga bersangiz, u adashib boshqa birovga berishi mumkin, esdan chiqarishi mumkin, yo falon pul bergan bo'lsangiz o'zini puliga aralashtirib olib turib ozroq berib qo'yishi mumkin. Xullas, bilmaysiz. O'zingiz bersangiz aniq ishonch hosil qilasiz, ha, haqdor odamga yetib borganligiga. Uchinchidan, deydi ulamolar, oborib o'zingiz bersangiz shu kambag'allarning holatini ko'rib boyni o'zi ham ta'sirlanadi. O'zi faqat mol dunyoning ichida yashab yuraverib kambag'allarning holatidan bexabar bo'ladigan bo'lsa, u ularning holatini bilan uzoqlashib ketaveradi. Lekin o'zi borib qo'li bilan beradigan bo'lsa, ularning holatini ko'rib yanada rahmi kelib turib qo'shimcha nafl sadaqalar ham qilishi mumkin, shu narsaga eshik ochilishi mumkin va bu bilan Alloh taolo uning dunyosiga yanada ko'p baraka berishi mumkin. Shayx Shinqiti hafizahullohni shogirdlari aytib berishdi, hayit kuni ko'pchilik nima bilan ovora? Shu o'zi bola chaqasi kiyintirib hadya olib berib xursandchilik, qarindosh urug'ga borib ko'radi, boshqa va hokazo. Lekin Shayx Shinqitini birinchi qiladigan ishi dedi, hayit kunidan oldin qimmat hadyalarni olib turib, hayit kuni hayitdan keyin borib miskinlarni eshigiga borib hadyalarni tarqatib chiqish. Ya'ni xuddi o'zi xursand bo'lgandek, o'sha kambag'allar ham hech narsa topmaganlar ham xursand bo'lsin deb turib nima qiladi deydi, o'sha o'yinchoqlar yo bo'lmasa har xil masalan shirinliklar olib borib kambag'allarni nimasiga o'zi borib tarqatib chiqadi deydi. To'rtinchidan deyishadi, o'zi berganni afzalligi, faqirlarni duosiga erishib qolish. Haqqingizga duo qiladi, molingizga duo qiladi, ishingizga rivoj bersin deydi va hokazo. Demak, o'zi bergani afzal deyishadi ulamolar. Endi ehtiyoj bo'lganda birovni nima qilsa bo'ladi, vakil qilib bersangiz bo'ladi. Masalan, o'zingiz safardasiz, zakot berish vaqti keldi, kechiktirish joiz emas, ishonchli odamga aytib turib masalan zakotni berib qo'y desangiz bo'ladi. Lekin shu yerda ulamolar aytishadiki, har kimni vakil qilinolmaydi zakotni berishda. Vakil qilayotgan odamingiz o'zingiz bilan Allohni orasida hujjat bo'ladiladigan kishiga berishingiz kerak. Bu bir omonatsiz kishiga bersangiz u olib borib turib yo o'zi yeb olsa yo bo'lmasa berganda ham bir haqli odamni bilib bermaydigan bo'lsa, buni hammasiga siz javobgarsiz. Chunki siz tanlagan odam loyiq odam tanlagan yo'qsiz. Demak, loyiq odam tanlab berilishi kerak. To'g'inki haq egasiga nima yetib borish uchun. Va zakotda boshqa birovni vakil qilishga taalluqli masalalardan biri, o'sha birovni vakil qilsangiz, shu vakil qilishingizga haq bergan bo'lsangiz, haqni zakotdan hisoblamang. Masalan, kimdir masalan 100 ming riyolni nima qilish kerak, zakot qilib berish kerak. 100 mingni olib borib bitta odamga bermaydi. Haqli odamlarga masalan borib tarqatadi. Tarqatish uchun masalan vaqt kerak, mashinada borib tarqatib chiqish kerak. Xo'p, tarqatayotgan odam masalan haq so'rasa, bo'pti, shu masalan 100 mingni 1000 riyolini masalan ishlatganda borib 99 mingni tarqat deyilmaydi. Yoningizdan berasiz deymiz. Uni yonidan berilishi kerak. Ammo zakotdan hisoblanmaydi. Xuddi shunday, zakot tarqatayotgan kishini o'zi ham egasi bilan kelishmagan,
egasini nazdida, molni egasini nazdida xuddi bu ehson sifatida tarqatyapti. Bir tiyin olmayapti. Lekin shu 10 ta 15 ta oilaga tarqatish kerak. O'zicha nima qildi? Men shu zakot yig'uvchilarga tushaman, zakotda ishlayotganlarga tushaman deb turib, o'sha berilgan mablag'dan o'ziga ham hissa olib qolsa, bu ham joiz emas. Zakotga haqlimisiz? Egasiga ayting. Ulamolar aytadiki, o'sha zakotga haqli bo'lgan, zakotda ishlayotganlar albatta musulmonlarning qozisi, imomi uni tayin qilgan bo'lish kerak. Ammo shunchaki odamlardan zakotni yig'ib, haqlilarga yig'ib beryapman deb turib, o'zicha yig'ib tarqatib berayotgan odam zakot yig'ib berayotgan odam emas. U men ham zakotga haqliman deb o'shandan olishligi mutlaqo joiz emas bu. Demak, mabodo haq berilsa, haqni kim yonidan beradi? Zakot berayotgan odam yonidan berish kerak, zakotni molidan hisoblamaslik kerak. U o'sha kambag'allarning haqqi, ularga to'liq yetib borish kerak zakot miqdori. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك Zakotni beruvchi zakotini berish bilan Allohning rahmatiga sazovor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Nur surasining 56-oyatida aytadiki: "Va aqimus sala va atuz zaka va atiyur rasula la'allakum turhamun." Namozni barpo qilinglar, zakotni ado qilinglar, payg'ambarga itoat qilinglar. Shoyatki rahm qilinsinglar dedi. Demak, Allohning rahmatiga erishishni bir qancha yo'lni zikr qildi. Demak, shu 3 ta amalni biri zakotni ado qilish ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu taolo aytadiki: "Rahmati vasi'at kulli shay". Mening rahmatim hamma narsani qamrab oldi. "Fasaktubuha" men bu rahmatimni kimga kitobat qilaman, kimga yozaman dedi Alloh subhanahu taolo. "Illadina yattaqun" taqvo qilganlarga, "Qoyutuna zakka" zakotni berganlarga, "Walladina hum biayatina yu'minun" hamda bizning oyatimizga iymon keltirganlarga beraman dedi. Alloh subhanahu taolo rahmat qiladigan bo'lsa, butun ishingiz yurishib ketadi. Chunki gohida masalan ota-ona o'zining farzandiga rahm qiladi, gohida birodarlar bir-biriga rahm qiladi. Lekin qiynalayotgan birodaringizni ko'rib, ishi yurishmayotgan birodaringizni ko'rib yoki ota o'z farzandining ishi yurishmayotganini ko'rib, bir narsa qilgisi keladi-yu, gohida qo'ldan kelmasligi mumkin. Lekin Alloh subhanahu taolo agar bandani rahm qiladigan bo'lsa, hamma narsa Allohning qo'lida. Bütün eşkilerini Allah subhanahu wa ta'ala'nın özü açıp koyadı.